deyman. Shu bir ikkita ukaxon bratishkalarimiz bor-ku. Kazanskiy, Taganskiyda turishadi. Bollardan aldab fashkadagi men shunaqilib berishyapti. Kerak emas. Nima? Bu bilan o'zbekchiliga to'g'ri kelmaydi. Bir-birini itarishdi bu. Bir-birini ko'tini qo'ya bu. Ayniqsa bu marg'ilonliklar. Xullas. Nima samaga? Mana o'zim ham Farg'onadanman, vodiydanman. Bir-birini aldab, aka toza dokument qilib beraman. Xullas eshitib o'ylab bo'ldi. Anaqa ko'tdi jipri. Harom bilan pul topadigan bolalarga dokumentlarni berib yurmanglar. O'zing registratsiya problema qilsalang, Saharvaga boringlar yoki biznes centrlarga boringlar. U bolalarga berib yurmanglar. Men kinishga ham qilmanglar. Hammasi fashibga. Mani kuzatib turgan bo'lsalaring, katta rahmat. Bir-birlarga aytib ko'rsatib qo'yasizlar. Men taksi nima demoqchiman. Bullaydi hoy uchirmanglar deyman fashibga dokumentlar orqasida. U oddiy narsa, 2 rubl ko'p qilib bo'ldi. 100 rubldan chiqaraman, 200 rubldanmi? Mayli, sog' bo'linglar. Harom bilan pul topish kerak yo'q bolalar. Halol yashash kerak, halol. Vodiyda bolalar halol. Shuta bilan mani videoni yoqmasligi mumkin sizlarga. Mayli, sog' bo'linglar.